Assalomu alaykum, haftaning hit qo'shig'ini aniqlab beruvchi do'stlarim, Real Hit endi YouTube'da. Что ж, начнем. Jarayonida menga bir narsani so'rashadi. Qo'shuvlar bilmaysizmi? Tashlab bera olmaysizmi? Ko'chirmaysizmi? Toqqa chiqib ketyapsizlarmi? Bu yoqdan mumkin emasmi? Yo'g'ini aytib bera olmaysizmi? Odamlarimiz juda ham ko'p. O'sha payt bir sim bo'lardi. Vada bir o'tdi suvlar bo'lardi. 40 tashlaylar ularni. Bu joylar albatta qirqiladi.